milliarder alisher usmonov toshkent rasmiylari taklif qilsa o'z vatani bo'lgan o'zbekistonga qaytishi mumkinligini bildirdi tafsilotlar bilan mikrofon oldida men elmurod alisher usmonov rossiya yigirma to'rt kanali muxbirining savoliga javob berar ekan налоговое резидентство если я когда нибудь российское сменю то только на одно на узбекское qachondir rossiya soliq rezidentligini alishtirmoqchi bo'lsam faqat o'zbekiston rezidentligiga alishtiraman qolgan gaplarning barchasi yolg'on deb aytdi alisher usmonov bugungi kunda qilichbozlik xalqaro federatsiyasi prezidenti lavozimida ishlayotganini shu munosabat bilan u federatsiya qarorgohi joylashgan xorij davlatlaridan birida yashayotganini ma'lum qildi я гражданин россии men rossiya vatandoshiman o'z o'zidan mazkur sport federatsiyasi prezidentligi vakolatim yakunlanganidan so'ng rossiya soliq rezidentligiga qaytaman agar meni kichik vatanimga chaqirmasalar dedi usmonov suhbat davomida alisher usmonov o'zbekistondagi bugungi vaziyatga ham to'xtaldi я думаю очень позитивно men pozitiv fikrdaman negaki mamlakat yigirma besh yil davomida mustaqillik yo'lida rivojlandi bu yo'lda uni o'zbekistonning birinchi prezidenti boshqardi hozir boshqaruv va davlatchilik tajribasi ulkan bo'lgan odam saylandi o'zbekiston uchun o'zbekiston rahbariyati uchun foydam tegishi mumkin bo'lgan ishlarni qilishga tayyorman dedi usmonov usmonov o'z chiqishida rasmiy toshkent taklif qilsa o'zbekistonga sarmoya yotqizishga tayyor ekanini aytdi shuningdek u o'zbekistonda mehr muruvvat fondini tashkil etish yuzasidan rejalari bilan o'rtoqlashdi muxbirning siz o'zingiz bu mamlakatga sarmoyalarni kiritishni o'ylamayapsizmi degan savoliga usmonov mana bunday javob berdi вы знаете хорошо там где тебя пригласили seni bir yerga taklif qilishsa o'sha yerda yaxshi bo'ladi men boshqa sarmoyadorlardan farqli o'laroq har doim qayerga chaqirishsa o'sha yerga boraman albatta rejalashtiryapman albatta xohlayman eng kamida men u yerda moskvada qilayotganim kabi loyihalarimni amalga oshirish uchun mehr muruvvat jamg'armasini ochmoqchiman dedi alisher usmonov rossiya davlat davlatmandlari orasida uchinchi o'rinni egallagan usmonov forbes jurnali ma'lumotiga ko'ra hozirda o'n ikki yarim milliard dollarlik sarmoyaga ega ikki ming o'n birinchi yildan ikki ming o'n to'rtinchi yilgacha rossiyadagi eng boy odam o'laroq e'tirof etilgan kelib chiqishi o'zbekistonlik bo'lgan milliarder alisher usmonov rossiyada xayriya ishlari uchun hukumat va jamoat tashkilotlari tomonidan ko'p marotaba taqdirlangan elmurod ozodlik radiosi